Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Sizlarni yana bir bora ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Sizlarga kunning yangiliklarini yetkazishda davom etamiz. Do'stlar, yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bu yangilikni yaqinlarga ulashib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmang. Demak, unda boshladik. Kimda kim, kimdadir agarda elektromoped, skuter bo'ladigan bo'lsa, bu xabardan allaqachon xabar topgan bo'lishi ham mumkin. Xabar topmaganlar uchun ma'lumot tariqasida aytib o'taman. Do'stlar, mana kimda, hamma biladi, o'sha elektroskuter, mopedlarga nomer olish jarayoni va texpasport va hokazo prava olish jarayonlari bo'lib o'tdi prezidentning qaroriga asosan va yaqindagina ko'pchilik ulgurmay qolgan, ko'pchilik mablag' tomonlama yetlashtira olmaganligi sababli va yana qarorga o'zgartirish kiritildi. Ushbu qaror yuzasidan xalqqa yanada yaxshi bo'lishi uchun, yengillik bo'lish tariqasida qarorga ozgina uzaytirish kiritildi. Ya'ni endi moped yoki elektroskuteringizni texpasportdan o'tkazib, nomer ololmagan bo'lsangiz va endi shoshmasligingiz mumkin. Mablag' to'plang, bu qarorga o'zgartirish kiritildi, 1-oktyabrgacha uzaytirildi. Bu yangilikni yaqinlarga ulashib qo'ying. Agarda foydalanadigan bo'lsangiz, yaqin orada albatta o'z choralaringizni ko'rib qo'yishingizni maslahat berib qo'ygan bo'lar edik. Bizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan Kamina Og'abek Otajonov bo'ldi. O'zingizni asrang, biz hali yana ko'rishamiz. Omon bo'ling.